Qizlar, yenglarini qaranglar, buni asalligini, вообще chiroyli ekan, qaranglar. И bu yoq taraflari ham mana ozgina orqanglar bilan yopib turar ekan. Judayam chiroyli, materiali issiq, ishoninglar, suvi nimaligini bilmaysizlar bitta olsanglar. Shimlar bilan ham kiyib ketaverasizlar, yubkalar bilan ham kiyib ketaverasizlar. Nozik qizlarimizga yana ham uzunroq turadida. Agarda стильный qilib kiyaman desanglar, шортик lar, лосина lar bilan ham, agar xohlasanglar, endi xohish o'zinglardan, bemalol xohlagan narsanglar bilan kiyib olsanglar bo'ladi. Sifatlari judayam zo'r, materiali ангорка. Hozirgi kunda ангорка olib kiymasa ham bo'lmaydi, judayam havolar shunaqangi sovib ketgan, o'rtoqlar. Даже mana nima deydi, o'qishlarga, ishlarga borganda ham ichkari xona sovuq bo'ladida. Shunaqa issiq issiq tovarlarimizdan olsanglar, maza qilib kiyib o'tirasizlar. Narxi 150 000. Bu yoqda xohlasanglar yangi shunaqa variant, xohlasanglar bunaqa keng turadigan variantidan kelgan. Ranglari qaranglar.